Barchaga ma'lumki, joriy yil O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligi uchun bo'lib o'tadigan saylov jarayonlariga start berildi. Saylov jarayonlariga tayyorgarlik ko'rish ishlari qizg'in davom etmoqda. Bugun Surxondaryo viloyat saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi va unda ikkita masala ko'rib chiqildi. Saylov bu 18 yoshga to'lgan har bir insonning erkin tanlovi bilan amalga oshiriladigan jarayondir. Bu yil mamlakatimizda bo'lib o'tadigan ushbu siyosiy jarayonlarga tayyorgarlik ko'rish hamda o'tkazish bo'yicha bajarilayotgan ishlar barcha hududlarda bo'layotgani kabi Surxondaryo viloyatida ham qizg'in davom etmoqda. Surxondaryo viloyat hududiy saylov komissiyasi bergan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, bu yil saylov jarayonlarida viloyat bo'yicha 1,437,391 nafar yurtdoshlarimiz qatnashishi ko'zda tutilgan bo'lib, shundan 744,802 nafar erkaklar hamda 692,589 nafar ayollar, shuningdek 36,237 nafar yoshlar saylov jarayonlarida ilk marotaba ishtirok etadiganlardir. Bugun tashkil etilgan navbatdagi yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Xalq deputatlari kengashi deputatligiga saylov jarayonlarini ommaviy axborot vositalarida keng yoritish, saylovga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bilan bog'liq bo'lgan brifing, matbuot anjumanlari tayyorlashga mas'ul bo'lgan a'zolar tasdiqlandi. Vazifalarimiz saylov jarayonlarini ommaviy axborot vositalarida keng yoritish, saylovga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish jarayonlarida brifinglar, matbuot anjumanlarini tashkil qilish, jurnalistlarimizga hamda keng jamoatchilikka saylovga oid tezkor axborotlar berib borish asosiy vazifamiz hisoblanadi. Mana hozir ko'rib turibsizlar, matbuot markazi uchun barcha sharoitlar yaratilgan, zarur kompyuter jihozlari, skaner, telefon apparati, yuqori tezlikdagi internet bilan ta'minlangan. Mana shu saylovga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish davrida matbuot markazimiz ana shu sharoitlardan unumli foydalangan holda o'zining faoliyatini samarali tashkil qiladi deb ishonch bildirib ayta olaman. Shuningdek, kun tartibidan o'rin olgan keyingi masala siyosiy partiyalarning vakolatli vakillarini ro'yxatga olish to'g'risida bo'ldi va O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga asosan deputatlikka nomzod ko'rsatgan siyosiy partiyalarning saylov komissiyalarining majlislarda hujjatlarini topshirishda, saylov uchastkalarida ovozlarni sanab chiqishda ishtirok etadigan vakolatli vakillarga mandatlar topshirildi. Vakolatli vakil sifatida ko'rsatilgan nomzodlar hududiy saylov komissiyasi tomonidan 3 kun muddat ichida ko'rib chiqildi va belgilangan tartibda ularga bugun mandatlar berildi. Hududiy saylov komissiyasini yana navbatdagi o'sha demak kun tartibiga qo'ygan masalasi bu hududiy saylov komissiyasining matbuot markazini tashkil etish va demak o'sha bunda asosiy maqsad saylov jarayonlarini ochiq va oshkoralik prinsiplari asosida yoritib borish ko'zda tutilgan. Shu sababli 4 nafar matbuot xodimlaridan iborat hududiy saylov komissiyasining matbuot markazi bugun hududiy saylov komissiya a'zolari bilan birgalikda tuzildi. Kelgusi dasturlarimizda ham saylov jarayonlarini o'tkazish va unga ko'rilayotgan tayyorgarliklar xususida ma'lumotlar berib boramiz.